Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kechgacha tek oyoqda turib ishlaganigami yoki sal shamollagani uchunmi Nigora juda charchadi. Paltosini tugmasini yo'l-yo'lakay qadagancha zinadan chop qillab tusharkan oyog'i qayrilib ketdi. Voy oyog'im, u shunday dedi-yu o'tirib qoldi. Qancha urinmasin oyog'i o'ziga bo'ysunmadi. Qiz na iloj qo'llarini yerga tirab o'rnidan turmoqchi bo'ldi. Nima qildi? Yiqilib tushdingizmi? Oyog'ingizga hech nima qilmadim ish qilib? So'radi. Ombordan bir quti konfetmi yoki margarinmi ko'tarib kelayotgan yigit unga yaqinlashib. Bilmasam, negadir tura olmayapman. Ham og'riq, ham xijolatdan ovozi qaltiradi Nigoraning. Hozir ko'ramiz. Yigit qutini avaylab zinaga qo'ydi, keyin Nigorani qo'ltig'idan tutdi. Qani, menga suyanib oling-chi. Nigora oyog'idagi og'riqdan dotlab yubormaslik uchun tishini tishiga qo'yib o'rnidan turdi. Turguncha ham butun vujudidan ter chiqib ketdi. Beixtiyor yigitga suyanib oldi. Ahvol jiddiyga o'xshaydi-ku. Qo'rqmang. Yigit uni dast ko'tarib qorovulxonaga kirdi. Qorovul darrov kursi bo'shatdi. Yigit uni o'tkazgach qorovulga yuzlandi. Sabr aka, men hozir kutini sexga tashlayman va qaytaman. Bu qizning oyog'i chiqqan shekilli. Qarab turing-chi. Yigit chopqillab chiqib ketdi. Nigorani o'xchigisi kelganini sezgan Sabr aka uning yoniga tavoqcha qo'ydi. Mana bu tavoqchaga qusa ver. Oyog'ing singanmi deyman? Ranging ham o'chib ketibdi. Men tez yordamga qo'ng'iroq qilaman. Amaki shoshib telefon raqamini tera boshladi. Shu choq Nigoraning zinadan qolgan so'mkachasini ko'tarib xaloskor yigit kirib keldi. U qizning dokadek oqarib ketgan yuzini ko'rib cho'chib ketdi. Hozir tez yordam keladi. Botir, senungacha etigini yechib tur. Oyog'i shishib ketsa, etikni yechilishi qiyin bo'ladi. Bu qizni tanisam o'zi? Yangilardan shekilli dedi qoravul amaki. Salpal bilaman. Urash sexidan javob berdi Botir. Nigoraga sinovchan tikilib. Nigora esa xushini yo'qotayotgani uchunmi uning gapini tushunmadi ham. Botir qizning oyog'idan etikni avaylab yechib olarkan, essiz, yangi qimmatbaho etik ekan dedi achinib. Nigora indamadi. Gapirishga madori yo'q edi uning. Shu choq tez yordam yetib keldi. Oyog'i to'pig'idan chiqib ketibdi. Suyak ham dars ketgan dedi rengin suratiga qarab shifokor. Hozir gips qilamiz. 2 hafta shu yerda davolanadi. Siz 25 metr bint olib keling. Birinchi qavatda dorixona bor. U Botirga yuzlandi. Og'riqni qoldiradigan ukol ta'siridan Nigora ancha o'ziga kelib qolgandi. Iltimos, mana bu telefonga qo'ng'iroq qilib, uydagilarga aytib qo'ying. Palatadan ketishni ham, qolishni ham bilmay ikkilanib turgan Botirga nimadir yozib uzatdi Nigora. Uzr, sizni ham rosa ovora qildim. Bir pas shoshilmaganimda dugonam Lobar ham ishini tugatardi. Tinchgina uyga ketardik. Bunaqa bo'lishini qayoqdan bilibman. Alam bilan oyog'iga tikildi qiz. Ko'rgulikda hech kisi yo'q. To'ygacha tuzalib ketasiz. Umuman, yangi etigingiz ham yomon emas. Savlatlikkina. Eskisini endi nima qilasiz dedi hazilomuz. Burchakda mung'ayib turgan etikchalarni ko'rsatib, o'lsin. U ham eski emasdi. Kechagina qo'shnim Qozog'istondan olib keluvdi. Dori ta'sirida mudrashni boshlagan Nigora arang javob berdi. Adangizga aytamiz. Endi Qozog'istondan emas, Italiyadan keltirib beradilar. Aytgancha, telefon go'shagini kim ko'taradi? Adang emasmi ish qilib? Tag'in meni iltimos. Tezroq kelsin,
ko'rpa olib kelsin sovuqdan qaldiradi Nigora. Gips muzday, havo sovuq, xona ham issiq emas, o'yladi Botir. Sho'rlikka qiyin bo'ldi. Hali yana gips qursa ko'radi azobni. Oyog'ini siqadida. Ishxonaga yetib borishim bilan telefon qilaman. Uyingizga borib ham kelardim-u, tungisi men edaman. Xo'jayinlarni bilasiz. Sal intizom buzilsa, bo'shatib yuborishadi. Yig'lamay oppoq qiz bo'lib uxlab turing. Botir shoshilib chiqib ketdi. Ha, Botir ish paytida qayoqqa yo'qolib ketding? Nima? Xomashyoni men tashiymanmi? Seni o'rningga. Unga dag'dag'a qildi texnolog yigit Shokir Sharipov. O'zing ko'proq maosh olaman deb nochga o'tgan bo'lsang. Ishchi qizlardan biri zinadan yiqilib oyog'ini sindirib olibdi. Uni kasalxonaga tashlab keldim. Hozir hamma ishini qilib tashlaymiz dedi Botir ish xalatini kiyarkan. Oliftagarchilik qilib ingichka poshna kiyishadi-da bu qizlar. Oqibati mana yotadi endi oh-voh qilib, ish qilib, chuloq bo'lib qolmasin. Keyin to'satdan jiddiy tortdi. O'zi kim ekan u qiz? Qaysi sexdan deding? Nigora Qayumova. O'rash sexida ishlarkan. Oysiga aytib qo'ydim. Yo'l-yo'lakay, javob berib chiqib ketdi Botir. Nigora Qayumova. Shu kam endi unga. Ming marta aytdim, ishlamay uyda o'tir deb. Mana endi, o'yladi Shokir jahl bilan. Shokirjon. Singling bitirish kechasini bizni hovlida o'tkazaylik deyapti. Dadang ham rozi bo'ldi. Bo'yi yetgan qiz. Baribir kafe yoki birovnikiga yubormasdinglar. Hovlimiz katta. Ko'rsa ko'rgudek. Ishxonadagi oshxonaning stol-stulini bir kunga olib kelib tursang dedi Sanobar opa ishga otlanayotgan o'g'lini to'xtatib. Iloji bo'lsa artistlarni ham gaplashib berarsan. Voy bu, juda taltaytirasiz-da shu qizingizni. Hali videochi ham kerakdir. Videochilari bor ekan. Taltayadi-da. Sendaqa chaqqon akasi bo'lgandan keyin. Bahonada singlingni sinfdoshlari bilan tanishib olasan. Suxsurday, suxsurday dugonalari bor. Ehtimol kelinlikka birortasini ko'z ostimga olarman. Sirli jilmaydi oyisi. Sen ham uylanarsan axir. Qo'ni qo'shnilarning to'y qachon degan savollardan bezillab qoldim. Shokirjonga munosibi hali onasini qorinda demaysizmi? O'sha g'iybatchilarga. Baribir ularning qizlariga uylanmayman. Men joyijon, uylansam Aishvariya Rayga yoki uning singlisiga uylanaman. Gapni hazilga burdi Shokir. 10 ta Aishvariyangdan o'zimizni bitta Oyishaxon yaxshi. Chet ellikdan kelin qilib jinni bo'lganmanmi? Xohlasam-ku, kuch qudratim yetadi. Kerildi Sanobar opa. Dadanga bir og'iz gapim. Ana bu kunga Istanbullik o'rtog'ining singlisi ham oydekkina ekan. Ko'zi ko'k bo'lsa ham. Turklarga uylanish uchun ko'p qalin kerak. Hindlarda yaxshi. Aishvariya sizga qalin puli beradi. Yana dollarda. Amerikadagi villasini ham dam olishingiz uchun ajratadi. Dadam bilan yoki xoholadi Shokir. Atlantika ummonida cho'milib yursangiz yomonmi? Mening davrimda. Qo'yi, qariganda musofirlikdan asrasin. Bizga chorvoqdagi dachamiz ham tuzik. Qaytgancha basseni tozalash kerak deyayotgandilar. Kelasi hafta dam olishga chiqamiz. Yaxshi oyi. Men ketdim. Oysining yuzidan o'pdi Shokir. Nima yaxshi? Hovuzni tozalashmi? Toqqa chiqishmi? Stol-stulni gaplashishmi? O'g'lining yo'lini to'sdi Sanobar opa. Hammasi yaxshi. Stol-stulning oqini, dasturxonning ham oppog'ini yest qilamiz. Nozi ham oppoq o'rtoqlarini olib kelsa bo'ldi. Shokirjon kulgancha ishga yo'naldi.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.